Bugungi berayotgan savolimiz, o'zbekcha to'y o'tkazish uchun o'rtacha necha pul ketadi? O'rtacha necha pul? Yaxshi savol. Hamma o'ziga qarab, cho'ntagiga qarab to'y qiladi, necha pul ketadi bilmayman. Hozir ko'p ketyapti, 100 milliondan oshib ketyapti. Men o'tkazsam 25 million yetadi. Boshqalar o'tkazsa bilmadim. Yaqinda o'tkazdim rost, 150 ta odamni. Normalni o'tdi. 6000-7000 dollar. 100 kişi, ortaça. Наверное, 5000-6000 dolar ketadi. Ну, ман считает это много. Чем больше, тем лучше. Hozirgi paytda agar aytmoqchi bo'lsa, bir 10 ming ketsa kerak, bitta pochkada. Hozirgi kunda 100 ta odam bo'lish o'rtacha ketadi bir 60-70 million. Qiz chiqarish kerakmi, o'g'ilni tushganmi? Misol uchun qiz chiqarish kerakli. Oldingi to'y qildimi karantinda? 30 ketdi-da million. 30 million. Yana sarpani, nasi yiqani, uni yig'iladi, yilmi yig'iladi-ku. O'g'il bolagacha 40-45 ketadi. Mintaqasiga qarab. Aha. 10 ming dollar srednim. 10 ming dollar. Hamma cho'ntagiga qarab qana qiladi. Ortiqcha narsalar ham bor. Ko'pchilik misol uchun qarzga olib ham to'y qiladi. Qarzga olib, keyin u bola chaqali bo'lguncha ham u qarzga nima qiladi? Mashinasi arendada bir xillarini. Misol kichkina qilib, oilaviy qilib o'tkazib yuborsa ham bo'ladi hozirgi zamonda. Endi dabdabali qilmasdan normallik bo'ladi. Sifatiga qarab-da misol. Bu 30 million ham ketib qolishi mumkin. Yo, misol 10-15 millionga ham bo'lsa bo'ladi. Na, думаю, 1030 dollar. Ну, можно поскромнее, за 10 уложиться, если... Очень много. Смотря какую свадьбу. И смотря сколько людей. Даже ну, и смотря в каком кафе. Бір тонна көмір, бір тонна саксаул, бір қағаз қапта макарон. Мак, мак, мак. Макарон, макарон. Жүйлен болған ма, ну? Аха, қанчы пүл сарпаген? Қанчы пүл сарпаген? Көп. Qilmaganman man. Qancha? Shariy qilganman. 120 ta odamga. Kam xarajat qilib, o'zaro kelishib qilsa 5 millionga yaxshi chiroyli to'ylar qilish mumkin. Mana shunga qilardim, men bolalarimdan qutilganman. Necha pul ketgan? Shu 10 milloncha ketdi. Nechta odamlar to'y qildi? 30 tadan oshdi. Kimdirlarga 1000 dollarga ham to'y o'tkazib yuborib chiroyli qilib. Bamis baxtli bo'lsa bo'ldi, pulga aloqasi yo'q. 30 ta kishiga 4000 desa kerak. 4000 ketsa kerak. Ayni 100 ta kishiga. Har xil endi hozirgi sharoitda 20 millionlar ketsa kerak. Endi biz paytda sal tinchroq edi, 150 ta odamlar bo'lgan taxminan. Hozir endi menimcha 50 ta, 75 ta shunaqa bo'lsa kerak. Qancha ketish kerak? 3000, 4000, 2000. Ikkita taraf rozi bo'ladi ham, hech kimda rasxod bo'lmaydi. Odam soni qisqargan, bu birinchisi plus taraf. Ikkinchi plus tarafi bolalar mebeli o'zi qotdi qo'ldan kelgancha. Oldingiga nisbatan yaxshiroq demoqchiman. Shuning uchun bolalarga ko'proq ketadi, qizlarga kamroq ketadi degan umiddaman. Masalan, menga qaraganda ko'proq endi ishlayman, boshqa qilaman ko'proq. Pul topishim oson bo'lmayapti. Endi ertaga o'ylangandan keyin bir tinga qoq bo'lmay o'tirmasdan bu yoqqa biriksin bo'lsa, yeb ichari bor kelin kiyovni. Shuncha yil ishlab, 1-2 soatlik to'yga sarf xarajat qilish noto'g'ri. Undan ko'ra ikkita yoshi chet elga yuborsin dam olgani. U bu narsasini olib bersin, kami ko'stini qilib berishsin. Bu isrofgarchilik hisoblayman. Eng yaqin ota-ona, aka-uka, opa-singil bo'ldi. Kuyov tomonidan 10 ta, kelin tomonidan 10 ta. Bo'ladi. Qancha topgan to'ylarga yursin deydi-ku. Bir tarafdan masalan og'irdir kimgadir, kimgadir yengildir. Hammasini to'yga sarflagandan ko'ra, misol uchun yoshlar chet elga chiqib yana yaxshiroq emasmi? Yaxshiroq. Endi o'zbekchilik. Orzu havas qiladi baribir. Qarindosh urug'lar bari chaqirmasa xafa bo'lib qolishadi. Bu yoq ham xafa bo'lib qolish kerak emas, keyin orzu havasingiz ham yo'q qolish kerak emas o'rtachada. Yo'q, agar chet tilga bo'lsa yaxshiroq emas. Chunki pul chet davlatga chiqib ketadi. O'zimizda sarflansa u yaxshi, kimdir o'sha narsadan daromad ko'radi. Bu birinchi hisob. Pul o'zimizda aylanadi. Lekin o'zimizda bo'lgani yaxshiroq deb o'ylayman lekin. To'yga sarflangani yaxshi. To'yga sarflangani yaxshiroq deb o'ylayman. Shaharimiz o'zi chetil mana aylanib yuribmiz bolalar bilan hamma yoqda. Bir asal voy bu menimcha yomon anaqa emas. Endi bir oy bo'lmasa ham bir hafta bir to'ydan keyin bir dam olib o'tib ketgan misol ikkalasi kelsa, menimcha men uchun yomon anaqa emas. Bir hafta bo'lsa ham misol o'sha pulga mazza qilib yoki o'ziga bersa o'zi bular o'zi o'ylab nimadir o'yga kerak narsani oladimi bu ularni ishi menimcha. Nima deb o'ylaysiz? Kim sababchi bo'lyapti shunchalik ko'p pul ishlatilishiga to'y marosimlariga? Sababchi ham emas. Bunda menimcha yoshlarni ham o'zini orzu havasi. Kattalarni ham nima deydi? Eski shkola deydi-yu. Shu ikkalovi bitta bo'lib shunaqa muammolar kelib chiqyapti. Muammo emas. Xursandchilik tashvish. Yoshlar ham, ota-ona ham. Yoshlar menga u havas qildim. Menga mashina kelsin unaqa. Bunga sababchi odamlarning fikri yuqori turishligida.
gap boshqa, lekin amal boshqa. Hammamiz orzu havas u bu deymiz, lekin o'tirmas. Eskicha edi, bu narsani chiqarib yuborib, xichamroq o'rgan yaxshi mana. Odamlar uje shu narsaga uje ko'nib o'rganishyapti. Daj pandemiyadan keyin ham menimcha odamlar uje uzoqi 100-150 ta odamli to'y qilishadi. Потому что tushunishdi, kichkina to'y ham qilsa bo'lar ekan. Qiyotgan ham ayol, kelishayotgan ham ayol, hammasi ayollar-da hozir. Кожаный диван кресло. А на стол солоно чем? Аски джмотрин деген ман. Гапурган на неме гапун болос. А кайсыр манад айолле, но купро иркеле, ошо айоллен тори юлге солома гелли. Учен иркеле ма айбдар. Ахр бар иркеле бар тахалады. Иркеле ге бар тахалады. Иркеле сал катты колро босе. Ха, айолле да узыны гапан утхоз олсе. Айолле да ирке хукумран босе. Айол шинар сақыла мид. Айоллен ишту юрш керемас. Йо, керемас. Майге хали. Болды денде. Endi kimga qanaqa misol uchun men ertaga misol o'g'lim o'ylantiradigan bo'lsa, men boshman. Misol ayolim men aytgan nima qiladi? 30 tami, 40 tami, 50 ta odam bilan o'tkazaman. O'zimi qarindosh urug'im. Shu kelin tomon 20 ta, 30 ta bo'lib kelsa, bo'ldi shu. Kim? O'zbekcha bilmaysizmi? A bilasa? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Keling, keling. Sizdan olaylik mana. Boshqa savol beramiz. Boshqa savol. Yo'q, yo'q. Qo'l beramiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Bitta savol beramiz. Rahmat. Eshitib ko'rasiz, sotsalmaz. Juda fikringiz. Rahmat. Mana, qarang, mana. Keling, keling, keling. To'xtat, to'xtat turing.